Assalomu alaykum, Shavkat Miromonovich. Men Toshkent viloyati Begobod tumani xotin-qizlar yig'ilishida yashayman. 2014 yildan beri tadbirkorlik qilaman, maishiy chiqindi bilan shug'ullanaman. Endi hozir menga naqa ta'ziqlar bo'lyapti. Meni aybim toza hududda joyini aksionda yutib oldim. Bundan men kredit chiqarib 1 milliard 100 ga texnika olib keldim. Ekologiya meni qo'ymayapti. Maqsadim tadbirkorlikni rivojlantirib, ko'paytirish maqsadida xos fuqarolar yig'inida bo'lgan yer maydonini aksionga qo'yilganda aksionda men yutib oldim. Yutib olganimdan natijasida menga zulmlar boshlandi. Zulmlarda hattoki meni oilamga, hamma yoqdan menga bosimlar o'tkazilyapti. Masalan, tashkilotlar menga yordam bermayapti. Men bu yerga murojaatlar qildim, lekin menga foydasi yo'q. Hamma yoq korrupsiya. Mana xos qishlog'imizda kirpichni g'issa o'timiz bor. G'issa o'timizda mana necha yildan buyon g'iss chiqarib kelar, lekin bet mana hozirgi turgan joyim xos g'issa o'tini yeri deyiladi, lekin men betni aksionda yutib oldim. Aksionda yutib olganimdan keyin menga bosimlar boshlandi. Mana yerimizni ahvollari. Mana bu yerlar 50 necha gektar yer. Necha yildan beri na plan na boshqa topshi 2017 yildan beri bilaman bu yerni bu yerni haligacha, lekin bu yerdan 100% plan bo'lib kelgan, lekin bu borib o'zimizni haligi dallaligimizga yo paxta dalaligimizga tushmagan bug'doy paxtalar ertacha pul bilan bajarilgan. Mana shu bugunga kelganda mana men hozir video syomka qilishga majbur bo'ldim. Mana endi hozir ko'rasiz ahvollari, mana sentrallik valli yerni ahvoli. Mana 30 gektar yerni mana shuncha joyi kavlab tashlagan, kavlab g'issa qilib sotib yuborgan. Bunga hech kim hech narsa deya olmaydi. Demakki bu puli boy, xohlagan yeridan hop sotib yuboribdi. Mana ahvol, mana bu yoqlarimizni ko'rsating. Bu yoqlar mana g'alla, paxta, sabzavot yerlarimiz, yo'lli bo'yi bug'doy ekib qo'yilgan hozir, lekin bu bug'doy hayotda bizni zagazyo nomimizga borib tushmaydi, bu o'zini cho'ntagiga borib tushadi. Mana kavlab tashlagan hamma yog'i. Bu yerlar 70 sentner paxta g'alla, 80 sentner paxta g'alla oladigan yerlar, lekin mana ko'rib ahvoli, mana bug'doy ekib qo'ygan mana yerlar, hech qanaqa buyerda tashkilot barishqalar hech qanaqa yordam berilmaydi. Menga o'sha zulm boshlandi, zulm menga o'sha zo'rliklar qilinyapti, o'sha bola chaqamga zo'rlik qilishni boshladi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos qilamanki menga yordam bersangiz tadbirkorligimni rivojlantirishga. Iltimos sizdan. Assalomu alaykum Shavkat Miromonovich, mana men Begobod shahariga ishxonamga keldim hozir. Ishxonamda mana ishchilarim yarimi ishni boshladik mana, lekin bizga zulmlar bo'layapti. Mana shuncha ish o'rin yaratganmiz Begobod shaharda. Lekin menga Begobod shahar ekologiyasidan shunaqangi tazyiqlar bo'lyaptiki, umuman iloji yo'q. Bular menga haqiqiy haqiqatda menga daraxtlari kesgani hamma yoq kesib dabdalaq tashlayapti, lekin meni tadbirkorligimga umuman yo'l bermayapti. Hozirgi kunda ekologiya meni ustimdan shikoyat qilib sudga berib menga 805 million jarima urib qo'ygan. Nima, men tadbirkorlik qilganimni inobatga olib menga yordam berishingizni so'rayman. Meni aybim nima, tadbirkorlik qilganimmi? Ishimni yuritayotman, hamma yoq toza shahar, lekin menga yordam yo'q. Mana shuncha ishchilarim hammasi mana ekologiyada oylik oladi, ishlaydi, lekin bular hammasi hozirgi kunda ishsiz qoladi agar u tadbirkorligim yopilsa. Agar 805 million jarimani agar meni bo'yniga qo'ysa, meni tadbirkorligim yo'q bo'ladi, u tadbirkorligim yo'q bo'ladi. Xos qishlog'imizda G'anisher boy degan kirpich zavodni egasi yo'llarda mashinalarimga o'zi to'sib yo'limda bu yoqqa musorat kelma deb zo'rlik ham qilyapti. Uchastkavoy ustiga olib kelib, ishchilarim ustiga uchastkavoy melinsani xalqqa ana shunaqa zulmlar o'tkazyapti. Bunga chora ko'rishingizni so'rayman. Rahmat. Assalomu alaykum muhtaram prezident, bizga yordam berishingizni so'raymiz. Iltimos, mana shuncha ishchilar hammamiz 50 yoshdan oshganmiz, boshqa joyga ishga olmaydi bizni. Bizni anularimizni inobatga olishingizni so'raymiz. Iltimos, biz ishsiz qolmaylik, yordam beringiz. Hammamiz yordam beringiz, yordam beringiz, xohlaymiz. Ishxonamizni saqlab qolishga yordam beringiz. Intamiz.